Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Biz 3 kunlik media treningni yakunlab, Toshkentga qaytyapmiz. Biz bilan birgalikda poyezdda tojikistonlik jurnalistlar hamkori bo'lishar. Bugun Sana vokzalga chiqib, ikkinchi vokzalga chiqib, Olmaotadagi Toshkentga qarab ketyapmiz. Talko poyezdida ketamiz. Zamonaviy, lekin yo'lda o'zi uzoq. 16 soat yo'l, o'shaning uchun unchalik oson bo'lmadi kelishimizda, hattoki videoga rasmga olishga ham ulgurmadik. Chunki qaysi ma'noda misol qiynalgan vaqtimiz bo'ldi, gapni ochiq buni bekitish kerak emas. Undan tashqari o'sha yo'ldagi ozgina tekshirlar va bu tabiiy qaysi ma'noda hali zamonaviy bojxona yoki zamonaviy pasport nazoratidan o'tish unchalik jalb qilinmagan. O'shaning uchun hammasi klassik yo'l bilan o'tdik. Sal vaqt ketdi, bir kishi bir soat yo'da, bir soat yo'da. Mana bu yerda ajoyib haykal bor. Qozoq kabobdan qozoq taomlari kelgan mehmonlarni kutib olyapti. Biz ketdik bo'lmasam. Ana hamkasblarimiz Valjon ko'pchilikda dedi. Birgalikda ketamiz, xudo xohlasa 16 soatlik yo'lda hali yana ko'rishamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'ling. Biz demak vagonimizga kirib keldik. Vagonimiz ajoyib ekan. Yip deyishyapti. Endi ko'ramiz hozir qanaqaligini. Qaytishda oddiy kupe edi, hozir lyuks deyishdi. İki kişilik. Ve bana bu skoryotgan skameykalar keyin divanga aylanadi, bemalol yotib ketish mumkin. Bu ikkinchi qavatda va yuklarni u yoqqa qo'yib qo'yish mumkin. Mana yuklar joylashtirilgan. Televizor bor, stol, bemalol choy ichib, gaplashib ketish mumkin. Mana eng qizig'i, hozir ko'rasizlar. Tadam. Bu yerda alohida sanuzeli bor ekan. Qoyil qolganimiz sanuzeli. Hammalar toza, ozoda. Hozirda hattoki dush qabul qilish mumkin ekan. Albatta bunaqasi hali bo'lmagan. Albatta bizni kuzatayotgan followerlarimizga ham mana shunday lyuks poyezdlarda kelish nasib qilsin. Sog' bo'linglar. Bizni kuzatishda davom eting. Albatta biz yana hali yo'ldan syomka qilamiz. Poyezdimiz endi Toshkentga qarab yuradi. Sog' bo'linglar. Bizni kuzatishda davom eting. Biz hozir Qozog'istonni Shu vokzaldamiz. Shu degan shaharchasidagi vokzaldamiz. Ma'lum bir minutlarga to'xtadik, bor yo'g'i. Kechasi bilan xudo xolasi yurib, keyin O'zbekistonga yaqinlashamiz. Yomg'ir yog'yapti. Lekin havo hali ham sovuq emas, chidasa bo'ladi. Shu desanglar, shu degan joydamiz, xullas. Yomg'ir yog'ish hali ham davom etyapti. Lekin biz issiqqina poyezd restoranidamiz. Nihoyat yo'l yursak ham bo'l yurib Toshkent vokzaliga yetib keldik. Shimoliy vokzalga, ya'ni markaziy vokzalga yetib keldik. Esaraman. Yo'limiz juda oson deb o'ylamayman. 16 soat yursa o'zi bo'lmas ekan. Gap ochig'i poyezdda. Shuning uchun nima dedi?
Eğer nervleriniz müstahkem olsa, vaktiniz demalı olsa, yürüyüş mümkün. Lekin, yani anca kıymıyor leken, yatma açığı. Hem vakt manasında, hem şarait manasında. Lekin, çıdasa boladı. Turist sıfatı da, mesela, şöyle, poizla gidip de yürüyüşe kızıkadığı adamla olsa, demalı sayr kılıçları mümkün. Lekin, şaşı bir adı adamla, ayrıca jurnalistlerle, benimle uca bir tersi yakınlayan olaydı. Kullas, assalamu Özbekistan, biz de kullasını davet edin. Sağ boliyle, aman boliyle. Ama gerek var.